반갑습니다. 노길영 교수입니다. 네, ko'rishib turganimizdan, ya'ni g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandman. Men Nogilgon professor hamda men tarjimonman. 이번 5주차 수업이 되었습니다. Yani 5-chi hafta kunlik darsimiz. 우선 저번 주에 내드렸던 그 과제 기억나시나요? O'tgan hafta sizlarga berilgan topshiriqni eslaysizlarmi? 임시계정 4가지를 적는 것이었죠. Yani imshi kejam, ya'ni vaqtinchalik hisob haqida aytilgan edi. 임시계정 4가지를 과제로 적어서 저한테 잘 주신 분도 있고 아직 안 주신 분도 있는데 과제는 계속 잘 써주세요 우선. Ya'ni vaqtinchalik hisobni topshiriqni menga topshirganlar ham bor, lekin ko'pchilik hali topshirmadi. Yozib topshirishlari kerak. 그리고 과제와 관련해서 제가 한번 안내 드렸었는데 저한테 지금 당장 제출 안 하셔도 상관은 없어요. 왜냐면 그걸 모아서 기말 직전에 다 받기로 했었기 때문에 그 부분도 잘 염두에 두십시오. Topshiriq haqida men sizlarga, ya'ni uyga vazifa berilgan vazifalar haqida sizlarga o'tgan safar aytganman. Ya'ni agar kim topshirmagan bo'lsa, deyapti, yakuniy nazoratda, ya'ni yakuniy nazoratda hammasini tushungan bo'lsa, kiyman bo'lsa, ya'ni yakuniy nazoratda hammasini tekshirib olaman deyapti. 네. 바로 수업을 시작하겠습니다. Darsni boshlaymiz. 오늘은 수치 채권과 지급 채무. Bugungi darsimiz, ya'ni olinadigan huquqlar va to'lanadigan majburiyatlar deb, ya'ni 저번 주에 수치 채권, 지급 채무에 대해서 간단하게 이야기를 하고 수업을 마무리 지었습니다. o'tgan darsimizda sizlar bilan ya'ni olinadigan huquqlar va to'lanadigan majburiyatlar haqida ozroq suhbatlashib darsni yakunlagan edik. 그래서 오늘은 그 부분에 대한 구체적인 이야기를 해보도록 하겠습니다. Bugun ya'ni shu darsimizga oid batafsil tushuntirib o'taman. 우선 오늘 우리가 볼 부분은 요 1번부터 2번까지입니다. Bugungi sizlar bilan suhbatlashadigan, ya'ni sizlarga ma'ruzani olib borish bo'limlari, ya'ni birinchi hamda ikkinchi bo'limdan iborat. 그리고 요 세 번째를 한 주간에 걸쳐서 또 할 거고요. ya'ni uchinchi 위크 5 이게 위크 6 ya'ni 3-chi bo'lim, menimcha 6-chi hafta darsimizga qolib ketishi mumkin. 이게 이제 위크 7 되겠죠. 4-chi hamda 5-chi bo'limlar keyingi 7-chi haftalik darsimizga o'tadi. 지금 제가 별표 친 부분이 위크 6이라 해서 다음 주에 할 건데 이 부분은 매우 어렵다. Ya'ni bu yerga yulduzcha chizib qo'ygan, ya'ni 3-chi bo'limimiz keyingi haftaga, ya'ni 6-chi haftalik darsimizda o'tiladi, lekin bu juda ham murakkabroq, juda qiyinroq. 그리고 very 중요하다. 어렵기도 하고 중요하기도 하다. ozroq qiyin, lekin eng asosiy dars hisoblanadi. 회계를 배우다 보면 보통은 들으면 이해가 됩니다. Ya'ni buxgalteriyani o'rgangan odam, ya'ni buxgalteriya hisobini o'rgangan odam eshitsa ko'proq tushunishi mumkin. 제가 수업을 잘하기 때문이죠. Ya'ni men darsni yaxshi borishim evaziga. 자, 그럼에도 불구하고 지금 이 부분, 우리 책에서는 이제 손상차손이라 되어 있는데 대손이라고도 이야기하는 부분이거든요. Ya'ni bu 3-chi bo'lim zararni yo'qotishlarni hisobga olish, savdo debitor qadrining tiklanishi, ularni baholash haqida, ya'ni 3-chi darsimiz, ya'ni 3-chi bo'lim, ya'ni keyingi haftalik darsimiz. 이 부분은 이론적으로도 어렵고 그다음에 우리가 진짜 뭐 전혀 접해보지 않았던 부분이기 때문에 이해하기가 너무 힘들 거예요. Ya'ni bu o'zi nazariy qism, nazariy tarafdan ham ozroq qiyinroq. Aslida o'zi bu shunday ham tushunishi juda murakkabroq bo'lgan bo'limimiz. 그래도 다행인 건 이걸 이번 주에 하는 게 아니라 다음 주에 한다는 거죠. Asosiysi bu hafta emas, ya'ni keyingi hafta olib boramiz bu darsni. 자, 그럼 오늘 할 부분을 보겠습니다. Bugungi, ya'ni o'tiladigan darsimiz. 자,
자, 먼저 지금 화면에 보이는 그림은 재무상태표의 전체적인 그림에다가 오늘 배울 부분을 네, 이렇게 세부적으로 나타낸 거죠. Ya'ni bu ya'ni ekranda ko'rib turganlar Chimsantepe, ya'ni moliya holati to'g'risida hisobotimiz, ya'ni ko'ribsa T kejon orqali T hisob bo'yicha aktiv, passiv hamda kapitaldan iborat. 자, 항상 이런 그림이 나오면 제가 전체적인 그림을 조망해 드릴 겁니다. 이거를 전체적으로 보다가 세부적으로 보는 관점으로 갈 거예요. Ya'ni biz darsimizda aynan shu moliya holati to'g'risida hisobotda gap ketganda albatta umumiy ko'rinish degan ko'rsatamanda, undan keyin alohida tarkib bo'yicha tushuntiraman. 자, 우리가 항상 자산은 유동자산과 비유동으로 나누고 부채도 유동과 비유동으로 나눈다고 했습니다. Ya'ni sizlarga har safar aytyapmiz, ya'ni o'tganda ham aytganmiz, ya'ni aktivlarimiz joriy hamda uzoq muddatli aktivlarga bo'linadi, passivlarimiz ham xuddi shunday, ya'ni joriy passivlar hamda uzoq muddatli passivlarimizga bo'linadi. 이걸 나누는 기준이 뭐라고 했었죠? Buni bo'lish nimasi, muddati, standarti, ya'ni nima deb aytdik, mezonlarini qanday deb aytdik buni? 1년이었습니다. Ya'ni 1 yilda aytdik, 1 yil. 1년 이내에 돈을 받을 수 있으면 유동이고 1년 이후에 돈을 받을 수 있으면 비유동입니다. Agar siz 1 yil ichida pulga aylantiradigan bo'lsangiz, bular hammasini yudoq dedik, ya'ni joriy aktivlar. 1 yildan uzoqda olinadigan bo'lsa, uzoq muddatli aktivlar deb aytdik. 부채의 경우도 1년 이내에 갚아야 되면 유동 부채이고 1년 이후에 갚아도 되면 비유동 부채라고 했습니다. Ya'ni passivlarimiz ham 1 yil ichida to'lanadigan qarzlarimiz, majburiyatlarimiz joriy passivlar, 1 yildan uzoq muddatda to'lanadiganlari esa, 1 yildan so'ng to'lanadiganlar esa, dedik, 비유동 부채, ya'ni uzoq muddatli passivlar deb aytdik. 그리고 지금 화면에 보시면 계정 과목 이름들이 다 나와 있는데 이것들이 오늘 우리가 배울 부분이라고 보시면 되겠습니다. Ya'ni ekranda ko'rinib turgan barcha bu moliya holati hisobotga tegishli bo'lgan barcha elementlar, ya'ni elementlarni hammasini bugun, ya'ni darsimiz mobaynida o'rganamiz. 자, 이 자산 부분에 있는 계정 과목들을 우리는 보통 채권이라고 부르고요. Ya'ni aktivlarimiz, asosanlar aktivga tegishli bo'lgan tepadagi, ya'ni yozilgan bu yerda. Ya'ni bular hammasini aktivga tegishli bo'lgan so'zlar hammasi bu yerda yozilgan. Ya'ni bularning jamlamasi nima deymiz? Chekkon deymiz. Biz chekkon deb o'tgan darslarimizda obligatsiya, ya'ni qimmatbaho qog'ozlar deb aytgandik, lekin aslida buni tarjima qilinganda bu ya'ni sizda qanaqadir huquq, moliyaviy huquq hisoblanadi. Ya'ni sizda olish huquqi degan narsa bor. Ya'ni sizga, ya'ni qimmatbaho qog'ozlarni yoki pulni nimadir bo'lsa ham, sizga huquqini beruvchi narsani, ya'ni oluvchi huquq deyiladi. Olinadigan huquqlar deyiladi. 그리고 부채 있는 부분을 우린 채무라고 합니다. Ya'ni passiv tarafdagilar esa, ya'ni to'lanadigan majburiyatlar deyiladi. 이것과 관련해서도 왜 채권, 여기 있는 계정 과목들은 자산으로 분류하고 그 다음에 채무 쪽에 있는 이 계정들은 왜 부채로 분류할까에 대해서 한번 이야기해 보겠습니다. Endi nima uchun aktivga bu huquqlar, ya'ni olinadigan huquqlar nima uchun aktivda joylashishi, to'lanadigan majburiyatlar uchun chap tarafda kreditda joylashish haqida bir gaplashib ko'ramiz. 자, 먼저 채권은 한국말로 다시 풀어서 쓰자면은 받을 권리입니다. 받을 권리. Ya'ni chekkonni agar nima qiladigan bo'lsak, buni расшифровка qiladigan bo'lsak, yozib chiqadigan bo'lsak, padil qonli, ya'ni olinadigan huquq deyiladi. Endi bunday qilib haq deyiladi, nima shunaqa. Ya'ni olinuvchi haqlar yoki huquqlar, ya'ni haq huquqlar deymiz. 그다음 채무는 갚을 의무라고 할 수 있습니다. 채무 bo'lsa, 채무da 갚을 의무, ya'ni to'lanadigan majburiyatlar deyiladi. 자, 여기서 채자가 여기서 말하는 받을이라는 말과 연결이 되고 밑에 있는 채자는 갚을이라는 말과 연결이 됩니다. Ya'ni yuqoridagi chekkondagi che degan narsa padil degan, ya'ni olinadigan degan so'zga to'g'ri kelyapti. Pastdagi chemudagi che bo'lsa, bu to'lanadigan so'zga to'g'ri kelyapti. 그다음에 권자는 뒤에 보시다시피 권리할 때 권자와 같고요. Ya'ni tepadagi chekkondagi kon
ya'ni 관리, ya'ni huquq, haqqa to'g'ri kelyapti. 무자는 의무할 때 무자가 맞죠? ya'ni pastdagi chemudagi mu bo'lsa, öymudagi, ya'ni majburiyatdagi muda olingan, qisqartirilgan so'z, ya'ni qatl öymу degani. 그래서 이 부분은 사실은 한자식 표현입니다. Endi bu ikkosi tepadagi chekkon bilan chemu bu nima? Xitoy 자, 한자 표현. hancha deyiladi, Xitoy so'zlari. 오른쪽에 있는 말이 풀어서 쓰는 말이죠. 그래서 여러분들이 공부할 때 보면 한글로 공부하지만 한자식 표현이 섞여 있는 걸 많이 발견하실 거예요. Ya'ni bu yer qovushdagi karischaga, ya'ni so'zma-so'z tarjima qilingani, ya'ni ma'nosi yozilgani. Dars davomida hurmatli talabalar, sizlar karis tilidagi so'zlardan tashqari, ya'ni hancha deyiladi, ya'ni oldingi karis harflaridan tuzilgan so'zlar. Ular ma'no jihatdan ozroq qiyinroq bo'ladi. 자, 여러분 기억나시나요? 아까 채권은 자산이었습니까? 부채였습니까? Eslaysizlarmi deyapti, chekkon. Ya'ni olinadigan huquqlar nima degani bu? Aktivmi, passivmi? 채무는 아까 자산이라 했나요? 부채라 했나요? Chemuda, ya'ni to'lanadigan majburiyatlarda jasan dedikmi, aktiv, passiv dedikmi? 파시브, 예. 자, 채권은 자산이고요. chekkon jasanga kiradi. 그 다음에 채무는 부채입니다. Chemu bo'lsa passivga kiradi, ya'ni majburiyatlarga kiradi. 자, 그러면 왜 채권은 자산이고 채무는 부채일까요? Nima uchun chekkon aktiv bo'lib, chemu bo'lsa passiv bo'lyapti? Nima uchun? 우선 그 이야기를 하려면 자산의 정의와 부채의 정의를 알면 됩니다. Uning uchun jasan nimaligini hamda passiv nimaligini bilsangiz bo'ldi. 자, 자산의 정의를 먼저 말씀을 드릴게요. Aktivlar haqida gaplashamiz. 자, 과거에 있었던 거래나 사건의 결과로서 Jasanni asosiy mazmuni deyapti. Ya'ni o'tmishda, o'tganda bo'lib o'tgan bitimlar hamda qanaqadir jarayonlar, ya'ni hodisalarning yuz berishi. 그리고 현재 내가 통제하고 있으며 Hozir shularni siz nima qilyapsiz? 통제 qilyapsiz. 이 부분이 이제 중요해요. 미래에 현금 유입이 예상된다. 현금의 유입, 현금이 들어올 것으로 예상이 되는 것을 자산의 정의로 봅니다. Ya'ni bu deyapti, hozirda deyapti, kelajakda bu narsalarni, ya'ni naqd pulni kelishiga aytiladi deyapti. Naqd pulda kelishiga aytiladi deyapti. 다시 정리합니다. 자산은 과거에 있었던, 밑에도 적을게요. 거래나 사건의 결과로서 Jasanni asosiy mazmuni deyapti. Ya'ni oldin bo'lib o'tgan bitim yoki qanaqadir hodisalarni deyapti. 현재 내가 권리를 가지고 있는데 Hozir siz shunaqa huquqni olib yurishgan, olinadigan huquqlarni olib yuribsizda, 어떤 권리냐면 미래에 나에게 돈이 들어올 것이다 라는 부분이죠. ya'ni kelajakda oldinda siz bularni pulni olish huquqingiz bor degani. 자, 부채의 정의도 과거, 현재, 미래로 설명하겠습니다. Passivni ham xuddi shunday, ya'ni o'tgan, hozir, kelasi zamonda tushuntirib beraman deyapti. 우선 과거는 자산과 똑같이 과거에 있었던 거래나 사건의 결과로서 Ya'ni buchi ham majburiyatlar ham passivlar ham, ya'ni o'tganda oldin bo'lib o'tgan bitim yoki hodisalarda 요건 이제 현재에서 살짝 달라집니다. 뭐냐면 현재에 내가 가지고 있는 의무라는 말이 쓰죠. 의무. ya'ni hozirda sizni, ya'ni majburiyatlaringiz, 야, 미래에 어떤 의무가 있느냐? ya'ni kelajakda qanday bo'ladi? Qanday majburiyatlaringiz bor? 현금 유출이라고 적습니다. 현금 유출. Ya'ni naqd pulning chiqib ketishi, ya'ni chiqimi, 돈이 나간다. naqanda. 자, 그렇기 때문에 이러한 자산과 부채의 정의에 매칭을 한번 시켜볼게요. Endi xuddi shunga asoslanib sizga ozroq topshiriq berib beraman deyapti. 자, 받을이라는 말 있죠? Padil degan so'z, 현금 유입과 연결되죠. ya'ni balans beryaptimi deb o'xshayaptimi deb, padil ya'ni oluvchi degan, ya'ni bu hungum yuyib, ya'ni naqd pulni kirib kelishi, kirimga to'g'ri kelyaptimi deyapti. 네, 지금 한글을 어떻게 매칭을 시키는지 하나씩 뜯어보고 있는 중입니다. Просто shunchaki sizlarga birma-bir tushuntirib o'tyapman deyapti.
자, 여기 있는 권리도 자산의 정의에 있었습니다. 권리라는 말이 있었죠. 현재의 권리. Yani bu yerda yani qonli bor, huquqlari, haq huquqlari. Yani bu yerda ham aktivda kelyapti to'g'ri, qonli deb kelyapti to'g'ri, qonli. 자, 그다음 갚을이라는 말은 여기 보시다시피 현금의 유출. Yani bu yerda to'lash degani, yani to'lov degan narsa, bu yerda naqd pulni chiqishi. 자, 의무라는 부분은 현재 우리가 가지고 있는 의무이다 이렇게 표현하는 거고요. Yani bu yerdagi oymu, yani majburiyatlar, bu yerdagi hozirdagi sizni majburiyatlar, ya'ni to'lash kerakli bo'lgan majburiyatlar, qarzlar haqida ketilyapti. 자, 그러니까 처음에는 우리가 자산은 내 거, 부채는 네 거 이렇게 기초에서는 이렇게 배우고요. Boshida deyapti, chasan meniki, puche seniki degan boshlang'ich so'zlar bilan o'rganganmiz deyapti. 그리고 그 다음에는 우리가 어떻게 생각하면 되냐면 자산은 나의 재산, 부채는 빚이라고 생각하면 돼요. Ya'ni chasanin deyapti, hozirda bo'lsa deyapti, chasan aktivlar sizni mulkingiz, ya'ni aktivlar sizni mulkingiz, puche bo'lsa, ya'ni sizni majburiyatlar, sizni qarzlaringiz. 자, 오늘 배운 거는 이제 최종 단계예요. 이론적으로는 자산을 제가 말씀드린 것처럼 설명하셔야 되거든요. Ya'ni kimdir so'rab qolsa, ya'ni men tushundaganaqa tushuntirib bersalar bo'ldi deyapti. 자산은 과거의 거래의 결과로서 현재 내가 그 권리를 가지고 있으며 미래의 현금 유입이 예상되는 것이다. Ya'ni chasan bu o'tmishdagi, ya'ni o'tgandagi sizni ya'ni bitimlar hamda hodisalarni hozirdagi sizni ya'ni huquqlaringizni kelajakda pul bo'lib kirib kelishi. 자, 부채도 마찬가지입니다. 과거의 거래나 사건의 결과로서 현재 내가 가지고 있는 의무인데 어떤 의무냐? 미래의 현금 유출이 되는 의무다. Ya'ni passiv ham tushunda, ya'ni kelajakda o'tgandagi, ya'ni o'tgan zamonda ya'ni o'tgandagi sizni bitim hamda hodisalar natijalari sizga majburiyat bo'lib, hozirda majburiyat bo'lib, u majburiyatlarni kelajakda nima? Naqd pulda to'lashingiz, ya'ni naqd pulning chiqib ketishi chiqimga to'g'ri keladi, ya'ni chiqimni to'lashligingiz, ya'ni sizni qarzni to'lashligingiz 의무, ya'ni majburiyat hisoblanadi. 자, 그러면은 계속 이어서 보겠습니다. Keyingi qaraymiz. 자, 이제 뭐 문장으로 돼 있는 내용들을 같이 한번 읽어볼 거예요. So'zlar bilan yozilgan buni o'qib ko'ramiz deyapti. 자, 수취 채권과 지급 채무의 의의를 책에서는 어떻게 설명하고 있는지 보겠습니다. Ya'ni olinadigan haqlar, ya'ni huquqlar. Bu yerda qarang, hurmatli talabalar, haqlar deb yozibman. Ya'ni aslida bu huquqlarga keladi. Tepada huquqlar deb berdim. Bu yerda haqlar deb yozib qo'yibman. Ya'ni bir xil ma'noda kelyapti. 자, 우선 키워드부터 체크하면서 갑시다. 먼저 채권이라는 단어 보세요. Birinchi huquq, haqlar haqida ketyapti. 채무란 단어. Keyingisi chemu, ya'ni majburiyatlar. 이 부분에 대한 설명은 방금까지 드렸죠. Ya'ni boyagacha, ya'ni sizlarga tushuntirib o'tdi bular, ya'ni huquqlarni, majburiyatlarni tushuntirib o'tdi deyapti. 자, 먼저 외상이라는 단어를 한번 찾아보세요. Endi vesang degan, ya'ni nasiya savdo. 이거예요. 외상. 이거 외상이라는 단어. 여기 있습니다. 자, 여기 요 외상이라는 단어를 먼저 체크하십시오. Birinchi nasiya degan so'zda deyapti, nima? Chek qiling deyapti, belgilang deyapti. 자, 그다음에 물건을 판매했다라는 말이 어디 있나요? Ya'ni tovarni, mahsulotni biron narsani sotdim degan narsa. 어디 있죠? 물건을 팔았다, 판매하다, 재화를 팔거나 용역을 팔았다라는 말 어디 있죠? 요거. 자, 이 부분에 물건을 팔았다라는 말이 있죠. 자, 결과적으로 물건을 팔고 상대방에게 외상으로 해줬다라는 말이 되겠네요. Ya'ni deyapti bu yerda natijada deyapti, sotganda deyapti, nasiyaga mahsulotni, tovar yoki mahsulotni nasiyaga sotganda degan so'z kelyapti. 물건을 외상으로 팔았으면은 그 다음에 나는 그 사람에게 돈을 받아야 되겠죠. Endi deyapti, siz mahsulotni nima qilyapti, nasiyaga sotganingizdan keyin deyapti, qarzga berganingizdan keyin nima qilib aytganda, siz nima qilasiz, ulardan nima olasiz? Pul olasiz. 여기 채권이란 말이죠. Bu yerda huquqlar deb kelyapti, deyapti. 자, 기억하셔야 될 거는 수취채권이라는 말은 물건을 외상으로 팔아야지 나중에 돈을 받을 권리가 생긴다라는 이야기입니다.
Yani bu yerda deyapti, siz mahsulotlarni Rossiyaga sotganingizda siz oladigan huquqlar paydo bo'ladi deyapti. Ya'ni Rossiyaga berganingizda, yani qarzga berganingizda deyapti. 자, 그리고 이 부분을 우리는 자산이라고 하고요. 자산의 소속이죠. Yani bu qaysi bo'limda turadi? Bu albatta aktiv bo'limda turadi, aktivlar hisoblanadi. 자, 두 번째로 지급 채무도 외상이라는 단어가 어디 있는지 찾아보십시오. Keyingisi to'lanadigan majburiyatlar, ya'ni bu chig'ib chemu, ya'ni to'lanadigan yani Rossiyaga degan joyini topamiz, ya'ni Vesang degan joyini. 나시자가 여기 있죠. 자, 그 다음에 물건을 이제는 뭐라고 하냐면 산다라고 돼 있을 겁니다. 제공받고 물건을 사가지고 돈 주고 그 물건을 받는다라는 거죠. 그 받는다 어디 있는지 한번 볼까요? 받는다 degan so'z. 아니면 물건 샀다라는 말 어디 있죠? 매입하다. 여기. 올리브. 자, 올리브가 물건을 샀다 이런 뜻이죠. 그렇기 때문에 위에 있는 수취 채권과 아래에 있는 지급 채무의 차이점을 굳이 찾아보자면 수취 채권은 물건을 팔았다. 그 다음에 여기서 말하는 채무는 물건을 사오는 중에 발생한 거래죠. 다시 한번 말씀하세요. 수취 채권은 물건을 판매할 때 채권이 생길 거고, 네. 그 다음에 채무는 물건을 사오면서 생긴다. ya'ni mahsulotni sotganingizda, ya'ni nasiya orqali, nasiya yo'li bilan sotganingizda paydo bo'ladigan huquqlar, ya'ni siz oladigan huquqlaringiz paydo bo'ladi. Undan keyin to'lanadigan majburiyatlar esa siz mahsulotni olganda, bu yerda mana narsalarni yoki xizmatlarni olib deyapti, ya'ni sotib olib deyapti. Bu yerda ya'ni siz nasiyaga olganligingiz uchun bu yerda nima majburiyatlar yuzaga kelyapti. 그런 이론적인 배경을 바탕으로 해서 이제 종류별로 볼 건데 분류 방법의 차이가 우리 수업 시간에는 두 가지로 나누어서 한번 보겠습니다. Ya'ni bularni hozirgi aytganlarimiz hammasini bo'limlarga bo'lib ko'rib chiqamiz deyapti. Bu yerda ikkita jadval orqali sizlarga tushuntirib o'taman deyapti. 자, 먼저 여기 채권이 있고 채무가 있죠. Yana qarab ko'rib turishlarki bu yerda nima bo'lyapti? Huquqlar hamda majburiyatlar ko'rinyapti deyapti. 자, 그리고 수취 채권과 관련된 부분부터 볼 겁니다. Ya'ni nasiyaga berilgan narsalar haqida gaplashamiz deyapti. 보시다시피 매출 채권이 먼저 나왔습니다. Birinchi nima mechul chekkon, ya'ni debitorlik qarzlar ko'rinyapti. 그리고 밑에는 이제 그 이외의 채권이라는 말이 있죠. Ya'ni boshqa huquqlar. 그럼 어느 키워드를 가지고 구분을 할까요? Nimaga asoslanib bo'lamiz deyapti bularni. 그 키워드는 매출 채권은 상거래와 관련됐다라고 나와야 되고요. 상거래. Ya'ni bu deyapti, bu qanday bo'linishligi, sotib olishlik, ya'ni sotib olingan bitimlarga asoslangan holda bo'linadi deyapti. 상거래라는 말이 여기 있죠. 물건을 팔았다 이런 말이 있나 여기? 일반적인 상거래 할 때 이 상거래가 어떻게 돼 있죠 번역이? 여기 상거래, 샀던 거래잖아요. 상거래란 말. 네. 사무단 kelib chiqadigan. 우선 이 상거래와 관련된 이야기 다시 해드릴게요. 상거래와 관련됐다 할 때 이 상거래가 뭔지 설명을 좀 드리겠습니다. Endi bitta 상거래 deb keldi. Sang degani sang, unda qore bilasizlar, bitim degani. 상거래 haqida ozroq tushuntirib o'taman deyapti, hurmatli talabalar. 간단하게 이야기해보자면 상품이나 제품을 판매한 거래를 우리는 상거래다라고 합니다. 상거래 deb yaxshi eshitib olinglar. Bu yerda qarang, tarjimada savdodan kelib chiqadigan, oladigan huquqlar deb yozib qo'ygan, lekin bu yerda 상거래 deb, ya'ni 상품, 제품, ya'ni mahsulot hamda tovar, tovar hamda mahsulot degani birinchi. 상품, tovar, 제품, mahsulot nima deyapti? Sotganda yuzaga keladigan, bular 상거래 deyiladi. 한 가지 더 말씀드릴게요. Yana bitta qo'shib o'taman. 상품 제품은 판매
목적으로 들고 있는 거예요. 판매 목적, 팔려고 가지고 있는 거죠. Sanktpun berdiğin tovar maqsad sotish uchun sotib olingan tovar hisoblanadi. Ya'ni maqsadi sotish uchun. 제가 이 마우스를 여러분에게 판다라고 하면 이 마우스는 저가 상품이나 제품이라고 기록할 수 있을까요? Endi men misol buni sizlarga sotmoqchiman. Ya'ni mouseni, chichqonni. Ya'ni bu deyapti, qanday bo'ladi deyapti. Ya'ni sizlarga sotishim uchun menga qanday mahsulot hisoblanadi? 그럴 수 없습니다. 왜냐하면 저는 전자제품을 판매하는 사람이 아니잖아요. iloji yo'q deyapti, bu hech qanaqa tovar yoki mahsulot bo'lolmaydi, chunki men bunaqa narsa bilan shug'ullanmayman deyapti. Ya'ni elektron tovarlar bilan. 그럼 이 마우스를 상품이나 제품으로 할 수 있는 사람은 누굴까요? Ya'ni buni tovar yoki mahsulot deydigan odamlar kimlar bo'ladi? 전자제품 매장의 그 매장 회사만 할 수 있는 거예요. Ya'ni buni faqat elektro tovarlar bilan shug'ullanadigan magazinlargina bu bilan shug'ullana oladi, sota oladi deyapti. 뭐 같은 방식으로 뭐 이런 휴지를 상품 제품이라고 할 수 있는 그 회사는 누굴까요? 그 사람은 Ya'ni bu faqat buni mahsulot deb aytadigan, 슈퍼마켓이나 마트겠죠. ya'ni supermarketlar yoki magazinlar bular shuni sota oladi, ya'ni oddiy bo'lmagani. 우리 같은 개인이 일시적으로 판매하는 부분에 대해서는 상품이나 제품이라고 할 수 없습니다. Ya'ni biz shunchaki o'zimizni o'zaro kundalik hayotdagi sotib oladigan narsalarimizni tovar yoki nima mahsulot deb aytmaymiz deyapti. 자, 그리고 전자상가에서 갑자기 감을 딱 들고 와서 이거 판다 이러면 전자상가에서 이걸 상품 제품으로 잡을 수 있을까요? Ya'ni deyapti bu ya'ni elektrotexnika sotadigan magazin deyapti. Birdan kelib turib buni xurmoni sotaman deb aytolmaydi deyapti. 안 됩니다. Yani mumkin emas. 그러니까 우즈벡은 어쩌는지 모르겠지만 한국은 그 회사를 차릴 때 업종을 다 적게 돼 있어요. 나는 뭐 전자제품 팔겠다. 나는 뭘 팔겠다. Ya'ni O'zbekistonda bilinmagan, lekin Koreyada biror nima bilan shug'ullanadigan bo'lsa deyapti, boshida deyapti nima? Uni ustavda bor deyapti. Ya'ni uni maqsadida nimalar bilan shug'ullanish haqida batafsil yozilgan deyapti. 네, 그렇게 해서 하는 걸 사업자 등록이라고 합니다. Buni savodchi tanlov, ya'ni tadbirkorlik nimasi nima deydi? 회사를 등록하는 거죠. Ya'ni kompaniya ro'yxatdan o'tkazish. Ro'yxatdan o'tkazish haqida litsenziya desiga ham to'g'ri kelishi kerak menimcha. Kompaniyani shu tadbirkorlikda nimasi huquqi. Litsenziya yoki ruxsatnoma desiga ham bo'ladi, ruxsatnoma. 자, 그래서 다시 돌아가자면 매출 채권에 분류가 되기 위해서는 판매 목적으로 보유하고 있는 상품이나 제품을 판매했을 때만 가능하다. Ya'ni debitorlik qarzlarini nima bo'lib olishligimiz uchun deyapti. Ayniqsa deyapti nimani sotuvchini asosiy sotish maqsadi bo'lgan tovar yoki mahsulotlarga aytiladi. 자, 그러면은 매출 채권 안에 들어가는 계정 과목 두 가지가 있습니다. Debitorlik qarzlarini chekiradigan ikkita nima bor? Hisobimiz bor deyapti. 외상 매출금과 바드럼이죠. Ya'ni o'san mechulligim degani bu aslida bu ham mana mechul chekkon bilan bir xil bo'ladi. Debitorlik qarzlari deb ketyapti. Aslida bu debitorlik qarzlari, ya'ni misol yozilgan debitorlik qarzlari bu aslida nasiyaga savdo sotish degani, ya'ni nasiyaga tovarlarni sotish degani, qarzga sotish degani, ya'ni tovarni nasiyaga chiqib ketishi degani. Beriladigan, oladigan veksel, ya'ni siz nasiyaga berganlik uchun sizga ya'ni pul berish to'g'risida bitta nima xat beradi, bu ayniqsa veksel hisoblanadi. 이 두 가지에 대한 자세한 설명은 뒤에 다음 슬라이드에 있으니까 그때 한번 설명드릴게요. Ya'ni keyingi slaydlarimizda PPTda bor, bular haqida batafsil tushuntirilgan. 자, 그다음 일반적인 상거래 이유에서 발생한 것들을 아까 기타 채권이라 했었는데, Ya'ni oddiy debitorlik qarz haqida, ya'ni aytilgan, sanqor haqida aytilganida bu
bularni boshqa nima dedik? Huquqlar deb aytdik. 어디 있죠? 상거래가 아닌 거라는 말. 여기 일반적인 상거래가 아니다. 그 이외의 거래다. Boshqa yoki 보시크. boshqa operatsiyalar. 제가 이거 위에 거랑 그냥 반대라고 보시면 돼요. 상거래가 아닌 거래에서 발생했고 내가 돈을 외상으로 받아야 되는 경우 전부 다 밑으로 가는 기타 채권으로 가는 겁니다. Ya'ni bizlar bilan o'tganda aytganmiz, birinchi kurs o'tganmiz. Ya'ni biz debitorlik qarzlarimiz, ya'ni boshqa huquqlar deyapti bu yerda. Bizni savdoyimizga tegishli bo'lgan, ya'ni siz sotib turgan tegishli bo'lganlar hammasi savdodan kelib tushgan daromadlar deb aytganmiz, to'g'rimi? Ya'ni bu yerda savdodagi nima? Debitorlik qarzlar. Endi umuman bizni tijoratimizga, biz savdoyimizga taalluqli bo'lmagan narsalarni sotsak yoki olsak, bular sotganimizda, ya'ni bu boshqa operatsiyalardan kelib chiqadigan huquqlar deyapti. Ya'ni 예를 들면 제가 컴퓨터 장사를 하거든요. 컴퓨터 장사하다가 컴퓨터를 놓기 위해서 책상 하나 샀어요. 창고에다가 책상 놓고 위에다가 그 컴퓨터를 놓고 이제 다 팔아버렸어요. 컴퓨터를. 네? 컴퓨터를 팔았다가 이제 창고에 있는 이제 책상을 팔았어요. 그때 여기 관련되죠? 그렇죠. 애초에 얘네들 둘이는 상품은 상품이라고 장부에 적으면 되고 네. 얘는 비품이라는 걸로 적으면 되니까 두 개를 같이 얹어놨다 해도 상관없이 얘는 상품, 얘는 비품. 그리고 상품 제품을 팔면 요 계정. 네. 그 다음에 비품을 팔면 밑에 보면 미수금이라는 계정 어디 있나요? 네, 미수금. 두 번째 있나? 요건가? 올리나 망가. 얼른마게 아니 여기 다로맛. 얼른마게 다로맛. 올리나 다로맛. 이게 미수금이에요? 네네. 아직 안 받았던 수익이죠? 네, 그러니까 이건 상품 이외의 것을 네. 요걸 잘 기억하셔야 돼요. 미수금. ya'ni bizni tijoratimizga, bizni umuman faoliyatimizga taalluqli bo'lmaganlarini nima dedik? Biz tashqari, savdodan tashqari, ya'ni boshqa huquqlar deb yozib qo'yibmiz bu yerga, ya'ni boshqa huquqlar. 기타 채권이 kiradi ekan. 이게 아마 미수금인 것 같은데 이건 미수수익이고 여기 미수금, 여기 미수금, olinmagan qarz. 아직 안 받았던 돈. 그건 미수수익 맞죠? 미수수익. 자, 이게 말이 좀 어렵긴 한데 한국에서는 요 두 가지를 그러니까 이론적으로 구분을 좀 해야 됩니다. 이론적으로는 이제 구분하는데 실제로는 그냥 이 두 개를 하나로 똑같다라고 보기도 해요. 실무에서는. Yani deyapti, Koreyada deyapti, 한국에서는 이 두 가지를 보통 그냥 같은 계정으로 하나로 그냥 통일해서 쓰기도 하고 이론적으로는 이 두 가지를 구분을 하는 거죠. nazariy sifatda, nazariy jihatdan deyapti, olinmagan qarz bilan nima deyapti, olinmagan daromadlarni biz nazariy o'rganganimizda bularni bo'lib alohida o'rganganimiz bilan aslida haqiqatda kompaniyadagilar ba'zi holatlarda, ya'ni bu amaliyot davrida deyapti, buni bitta bir xil o'rganish ham mumkin deyapti. Ya'ni olinmagan qarz, haqiqatan siz olmadingiz qarzingizni, ya'ni haqqingizni olmadingiz. Yani pul olmadingiz, ya'ni olinmagan daromad ham bu xuddi shu narsa, ya'ni daromadsiz olmadingiz, qarz ham olmadingiz. Bu ham ekosistem daromad bo'lgani uchun buni aslida amaliyotda bitta hisobda ko'rish mumkin ekan yoki birlashtirib olish mumkin ekan. 자, 그래서 지금 우리가 채권의 계정 과목이 좀 많지만 우선적으로 하나, 둘, 요거까지 세 개만 우선은 기억해 주세요. 차이점도 아시고요. Ya'ni bu debitorlik qarzlarga tegishli bo'lgan hisob bo'limlari, hisob mavzulari, nomlari juda ham ko'p. Lekin asosiysi siz eslab qolgan asosiysi debitorlik qarzlari yoki bu yerda debitorlik qarzlar deb yozib, aslida nima debdi? Nasiyaga savdo, nasiya sotish degani.
narsaga sotish debdorlik qarzlari, keyin oladigan veksel hamda olinmagan qarz uchtasini eslab qoling deyapti. 지금 과제를 또 하나 내겠습니다. Ya'ni topshiriq beraman deyapti. 방금 했던 외상 매출금 그리고 바드럼 Ya'ni o'san mechulligim. 바드럼 Hurmatli talabalar, o'san mechulligim nima edi? Bu narsaga savdo sotish degan, narsaga sotish degani. 차이가 뭔가? Keyin padirovim, ya'ni oladigan veksellar, misugim, ya'ni olinadigan qarzlar. Endi olinadigan qarzlar siz yana qarzni olish degani. Siz birovga narsa sotgansizda uni pulni olish degani, olinadigan qarzlar deyapti. olinadigan haqlar desak ham menimcha o'qish bo'ladi. 그리고 이따 배우겠지만 외상 매입금과 그리고 지급원과 그리고 이제 미지급금이 나옵니다. 미지급금의 차이는 무엇인가? Xo'p, keyingisi deyapti. Ya'ni birinchisi tepadagi o'san mechulligim bilan padirom hamda misugimni farqi qanday deyapti. Farq qanday? Keyingisi o'san meyibkim. Bu degani nima? Narsa savdo, bu ham narsaga qarzga savdo qilish, qarzga sotib olish, narsaga sotib olish degani. Chigib on to'lanadigan veksellar, mijigibkim, to'lanmagan qarz. 자, 이거 설명은 오늘 수업 잘 들으시면은 다 알 수 있을 거예요. Ya'ni bugungi darsimizni yaxshi eshitsalaring deyapti. Bu farqlarini, ya'ni chayichom deyapti. U uchosini farqini so'rayapti. Qanday farqlanadi? Shuni darsimiz mobaynida tushuntirib o'tamiz. Yaxshi eshitsalaring, menimcha javob olishlaringiz mumkin. 바로 이어서 그 밑에 거 지급 채무 부분을 한번 보겠습니다. Keyingisi chigit chemu, ya'ni to'lanadigan qarzlar. 채무 부분도 아까 채권과 논리 진행은 똑같아요. 그렇죠. 채무 부분 지금 하는 것도 아까 네네. 했었던 채권 네. 부분과 진행은 비슷하게 한다. Ya'ni deyapti, boya aytganimdek tepadagi, ya'ni olinadigan huquqlar bilan aksariyat bu to'lanadigan majburiyatlarda ham yo'nalishi почти bir xil deyapti. 큰 차이부터 이제 잡고 가겠습니다. Katta farqini hozir nima? 채권은 자산, Yani chekkon bu chasan hisoblanadi, ya'ni huquqlar bu aktivlar. 그 다음에 채무는 부채죠. Chemu bo'lsa, endi bu to'lanadigan majburiyatlar bu albatta chemu hisoblanadi. 이 두 가지가 가장 큰 차이입니다. Bu ikkosi ya'ni o'rtadagi katta farqi. 자, 먼저 또 마찬가지예요. 매입 채무를 먼저 보십시오. Birinchi meyib chemu, ya'ni bu savdo kreditorlik qarzlari. 얘도 키워드는 상거래상에서 발생했다가 됩니다. Ya'ni bu savdo sotiqdan. 자, 요거는 상품을 매입하는 과정 중에 발생했다라고 합니다. Ya'ni bu 상품, tovarlarni sotib olishdagi deyapti. 자, 아까는 제품이 있었는데 지금은 제품이 없네요. Yuqorida deyapti, nima deyapti? Yuqorida chepim bor edi, ya'ni mahsulot bor edi. Bu mahsulot yo'q. Bu yerda asosan nima deyapti? 그 이유가 뭘까요? Bu yerda faqat tovar bor deyapti. Farqi nimada deyapti? Tovar tepada tovar bor, pastda tovar, tepada mahsulot bor, bu yerda faqat tovarni o'zi turibdi, mahsulot yo'q deyapti. 왜 제품의 매입이라는 거를 제가 안 적었을까요? Nima uchun bu yerda deyapti? Men savdo kreditorlik qarzlariga chepim yozmadim deyapti. 왜냐면은 제품은 사서 파는 게 아니라 제조해서 파는 거잖아요. 그러니까 매입이란 말이 성립이 안 되죠. Ya'ni deyapti, bu yerda mahsulot yozmaganligim sabab bu yerda faqat tovarni o'zi bor. Shuning uchun tovar mahsulotni sotib olib kelgandagi jarayon deyapti. Sotib olasiz mahsulotni, tayyor mahsulotni, tovarni. Mahsulot esa mahsulotni ishlab chiqaradigan kompaniya mahsulotni ishlab chiqaradi. Siz uni sotib ololmaysiz, ya'ni uni ishlab chiqaradi xolos. 자, 그러면은 제품과 관련돼서는 지금 요 외상 매입금을 쓸 수 없느냐 그 이야기를 또 해볼게요. Ya'ni mahsulotni deyapti. 다시 한번. 제품과 관련돼서는 네. 지금 보이는 것처럼 이런 외상 매입금이나 지급원 요 계정을 쓸 수 없는 것이냐 그러면 Bo'lmasam deyapti, bo'lmasam deyapti, sizlarda mahsulotlarni sotib olishda debitorlik qarzlar ham to'lanadigan veksellarga
to'g'ri kelmas ekanda bu narsa deyapti. 결론적으로는 있어요. 뭐냐면 원재료라는 게 있습니다. 원재료. 원재료는 제품을 생산할 때 필요한 재료를 사오는 거죠. 그렇기 때문에 원재료의 매입 때도 외상 매입금과 지급보험을 줄 수 있습니다. Endi deyapti, hozir tushungan bo'lsalaring, hozir umumiy savdodan kelib chiqadigan majburiyatlar, qarzlar deyapti. Mahsulotni ishlab chiqarishimizda mahsulotni qarziga sotib olish haqida ketmaydi deyapti. Chunki mahsulotni o'zimiz ishlab chiqaramiz. Tovarni esa, ya'ni sotuvchi tijorat kompaniyalari tovarni sotib olib, yana qayta sotadi, ya'ni narx qo'yib sotishadi. Dillerlar oladigan bo'lsak. Endi debitorlik qarzlari bunga to'g'ri kelmaydi deyapti. Tovar mahsulot ishlab chiqarishga to'g'ri kelmaydi. Bundan keyin mahsulot ishlab chiqargan kompaniya ham, ya'ni ishlab chiqarish kompaniyalari ham debitorlik qarzlarini yoki to'lanadigan veksellardan bu hisoblardan foydalanadi. Chunki mahsulot ishlab chiqarish uchun ketadigan nimalar, vonjeriolar bor, ya'ni nimalar bor? Seriyalar ketadi, ishlab chiqarish uchun kerakli bo'lgan. Ya'ni mahsulot uchun ketadigan qo'shimcha nimalar bor? Seriyalar ketadi. Chunki seriyalarni sotib olish uchun xomashyolarni sotib olish uchun biz xomashyoni nasiga ham sotib olishimiz mumkin, to'g'rimi? Pulini keyin berishga, qarzga ham sotib olishimiz mumkin. Shuning uchun mahsul ishlab chiqargan kompaniya ham ishlab chiqarishda ham bu debitorlik qarzlari, kreditorlik qarzlari, to'lanadigan veksellar, olinadigan veksellardan bu hisoblardan ham foydalanar ekan. 자, 그래서 위에 있는 자산 부분, 이 부분과 아래에 있는 부분이 차이가 또 난다는 것을 방금 발견했습니다. ya'ni 위에는 상품 제품, 아래는 원재료 상품. ya'ni yuqoridagi debitorlik qarziga, ya'ni 상품, 제품, ya'ni tovar hamda mahsulotlarga ishlatiladigan bo'lsa deyapti. Pastda esa tovar hamda xomashyolarga ishlatilar ekan. Sotib olishdagi bo'lib turgan jarayon ekan. 자, 그 차이점과 함께 바로 설명을 이어가겠습니다. 자, 매입 채무에는 외상 매입금과 지급보험이 있다는 것 체크하시고요. Ya'ni savdoda kreditorlik qarzlarini deyapti. 네, 우선은 오타가 있어서 바로 잡도록 하겠습니다. Ozroq farq bo'lganligi uchun tushuntirib o'taman, tepada deyapti. 여기 외상 매출금 부분과 외상 매입금 부분이 글자가 두 군데가 좀 다르죠. Ya'ni deyapti, bu yerda qaranglar, kreditorlik qarzlari hamda debitorlik qarzlari ikkitada farqi bor deyapti. Ya'ni o'rnini almashtirib qo'yamiz debitorlik qarzlari. 바꿔주시면 돼요. Almashtirib qo'ysak bo'ladi. Endi qaranglar, hurmatli talabalar, men sizlarga o'tgan ya'ni buxgalteriya hisobi tamoyillaridan, ya'ni birinchi, ikkinchi kurslarda o'tganmiz. 이것도 그럼 I가 내려가야 돼요. 이건 R이 올라가고. 상관없어요. 이거 I 있어도 없어도 상관없어요, 이거는. 자, 그렇게 오타가 나서 죄송합니다. Ozroq xatolik, ya'ni farq bo'lib qo'yganlik uchun kechirasizlar deyapti. Ya'ni bu yerda vesang mechulligim deyapti. Hurmatli, buni sizlar bilasizlar, vesang mechulligim nasiyaga savdo qilish, ya'ni nasiyaga sotish degani, tovar yoki mahsulot narsaga sotish. Vesang meyibkim deb pastda, ya'ni debitorlik qarzlari, bu o'z aslida kreditorlik qarzlari, ya'ni bu yerdagi savdo kreditorlik qarzlaridan bir xil. Kreditorlik qarzlari vesang meyibkim, ya'ni nasiyaga savdo qilish, bu ham ya'ni sotib olish mahsulotni yoki vonjerioni, xomashani nasiyaga sotib olish degani. To'lanadigan veksellar, to'g'ri. Kredit. 이것도 뭐 수정을 일단 하겠습니다. ya'ni debitorlik. Yes. Endi uni to'g'rilab qo'ydi. 자, 그리고 이것도 마찬가지로 미지급금 밑에 상거래 이외의 부분에서 미지급금이라는 글자를 찾아볼게요. 미지급, to'lanmagan qarz 여기 있습니다. 아직 안 냈던, 갚아 안 됐던 금. 예. 이 부분을 기억해 주세요. Yani eslab qo'yilishini deyapti. 그리고 이것도 차이점이 무엇인가 아까 말씀드린 것처럼 한번
과제로 냈습니다. Yani farklarını topshiriq qilib beraman deyapti, e'tibor qilib turinglar deyapti. 자, 네, 그 다음이 1년 기준으로 해서 또 한번 나눠보는 건데요. Yani bir yilda nima mezon qilib turib, standart qilib turib bo'lib olamiz deyapti. 자, 먼저 채권은 또 적겠습니다. 이거 자산이에요. Yani oladigan huquqlarni bu nima bo'ladi? Chasana hisoblanadi. 채무는 부채고요. To'lanadigan majburiyatlar bo'lsa nima? Bu passiv hisoblanadi. 자, 그런데 이제 유동, 비유동 이런 게 나오죠. 유동자산, 비유동자산. Keyingisi yudum joriy aktivlar hamda uzoq muddatli aktivlarga bo'linadi deb aytdik. 부채도 유동 부채가 나오고 비유동 부채가 나오죠. Passiv ham xuddi shunday, ya'ni uzoq muddatli joriy hamda uzoq passivlarga 그 다음에 1년 이내라는 말이 요거 맞나요? yoki bir yil ichida. 불이익이잖아. 1년 이내이냐, 1년 이후이냐라는 걸 가지고 또 구분하고 있어요. Ya'ni bir yil ichida yoki bir yildan keyin degan so'zlarda so'ng yoki 송까지. 1년 이후. 부채도 불이익 이치다가 있고, 그 다음에 불이익, o'tgach. 여기까지. Bu yerda bir yildan so'ng, bir yil o'tgach, ya'ni biz boya aytdik, aktivlarimizda passivlarni bo'lishda, ya'ni standart bir yil davomida, bir yildan ichida pulga aylantirish yoki birinchida qarzni to'lash, uzoq muddat bo'lsa bir yildan keyin pulga aylantirish yoki bir yildan keyin qarzni to'lash. 자, 여기서도 우리가 아까 세 개의 계정 과목을 말했는데 걔네들이 어디 있는지만 잘 보시면 돼요. 먼저 외상외출금 여기 있고, 그 다음에 받으러오면 어디 있죠? 올라드 이거 맞아요? 받으러. Oladigan veksellar. 오케이. 그 다음이 미수금입니다. 미수금은 올림 마감. Olinmagan qarzlar. 요 세 가지 계정이 어디에 소속돼 있는지만 지금 보십시오. Ya'ni bu qayerdaligini bilib olinglar deyapti. Nasiyaga mahsulotni sotish, ya'ni vesan mechulligim deyapti. Vesan mechulligim, ya'ni debitorlik qarzlari, ya'ni nasiyaga sig'ib mahsulot sotish. Bu yerda mana mahsulotni sotish deb yozib qo'ydim nasiyaga. Undan keyin oladigan veksellar, keyin undan keyin nima olinmagan qarzlar. 자, 그리고 그 다음 봐야 될 게 부채, 유동부채 부분에서도 계정 과목 3개만 기억하시면 된댔어요. Ya'ni joriy passivlarda ham siz eslab qoladigan 3 narsa bor deyapti. Shuni eslab qolsangiz bo'ldi. 앞에서 했는데 지금은 한글로만 나오지만 앞에 했던 페이지 다시 보면서 들어보세요. Yuqoridagi varaqda o'zbekchasi bor, endi bu yerda biz karsasini o'zini qoldirdik. Ya'ni vesan meyibkim, ya'ni kreditorlik qarzlari, ya'ni bittasi nima deyapti? Vesan nasiya degani, nasiyaga sotib olish. Tovarni yoki xom ashyolarni nasiyaga sotib olish, chig'ib om to'lanadigan veksellar, chig'ib om, undan keyin michig'ib kim to'lanmagan qarzlar bo'ladi. 자, 그러면은 이제 이 내용과 관련해서 매출 채권과 매입 채무와 관련해서 한번 이야기를 자세하게 나눠보겠습니다. Endi debitorlik qarzlari hamda kreditorlik qarzlariga asosan bir yana to'liq batafsil sizlarga tushuntirish berib o'taman deyapti. 자, 우선은 매출 채권이라는 말이 여기 있죠. 매출 채권. 그리고 매입 채무는 아래쪽에 있죠. Ya'ni mechul chekkon, ya'ni nima deb debitorlik qarzlari hamda kreditorlik qarzlari. 이 둘의 차이를 그림으로 한번 나타내게 되겠습니다. Ikkosini farqini rasmda tushuntirib beraman deyapti. 먼저 물건을 파는 사람은 우리는 매출자라고 합니다. 매출자. Misol uchun deyapti, 매출하는 사람. narsalarni sotuvchi deyapti, ya'ni sotuvchi degan ma'noda. 그 다음에 물건 사는 사람은 매입자 혹은 뭐 매입회사라고 하셔도 되고요. Keyingisi meyibchi, ya'ni sotib oluvchi, sotuvchi hamda sotib oluvchi, mechulchi sotuvchi, meyibchi nima sotib oluvchi. 자, 맨 처음에 물건을 팔면은 이 사람에게 상품을 주는 겁니다. 물건을 판다. 그럼 상품을 먼저 주겠죠. Misol uchun narsalar sotganda nima 상품da nima birinchi tovarni beradi deyapti. 자, 그럼 매입자는 지금 돈이 없으니까 외상으로 해달라고 하겠죠. 그때 발생하면
이제 외상이 거래가 발생이 됩니다. 외상 거래가 발생이 됩니다. Ya'ni sotuvchi tovarni berdi, sotib oluvchiga, sotib oluvchi tovarni oldida o'rniga pulni endi bermadida, to'lamadida, Vesanga, ya'ni nasiya yo'li bilan sotib oldi deyapti. Nasiyaga oldi tovarni. 자, 그럼 이 외상 거래가 매출자 입장에서는 외상 매출금이 되고요. Endi bu Vesang degan narsa, endi nasiya degan narsa, Vesang endi sotuvchini nazdida, sotuvchi tomonidan ko'riladigan bo'lsa, Vesang mechulligim, ya'ni nasiyaga sotish. Nasiyaga shu mahsulotni, tovarni sotish degan bo'lsa, 그리고 bu albatta chasan hisoblanadi, aktiv hisoblanadi. 매입자의 경우에는 장부에다가 외상 매입금이라고 인식을 합니다. Sotuvchi, sotib oluvchini tomonidan qaraladigan bo'lsak, sotib oluvchi tovarni nasiyaga sotib olganligi uchun bunda Vesang meyipkim, ya'ni nasiyaga sotib oldi, ya'ni nasiyaga kirib keldi degani bu narsa. Meyip kim degani, ya'ni bu meyip degani sotib olish degani, nasiya, Vesang nasiya, kim pul degani, ya'ni nasiyaga sotib olish degani. Bu nima bo'ladi? Nasiyaga sotib olganligi uchun bu pulchi hisoblanadi, ya'ni passiv hisoblanadi. Bunda majburiyat bo'lyapti. Pulni to'lash majburiyati o'sha zimmasiga yuklanyapti. 그게 이제 요 외상 매출금과 외상 매입금입니다. Ya'ni bu yerda mana yozilgan nasiyaga sotish hamda nasiyaga sotib olish deb bu yerda yozilyapti. 자, 받으러온과 지급온도 쉬워요. 어떤 식으로 우리가 기억하시면 되냐면요. Ya'ni bu ham oladigan veksel hamda to'laydigan veksel, to'lanadigan veksel endi bunday aytganda, bu ham juda ham oson deyapti. Ya'ni eslab qolish osonroq. 이 부분을 어음으로만 바꾸면 됩니다. Ya'ni bu yerda vesang degan so'z o'rniga om, ya'ni vekselga aylantirib qo'ysak bo'ldi. 매출자는 상품을 준다. Ya'ni sotuvchi nima? Tovarni sotdi deyapti. Tovarni berdi deyapti. Mechulchi, ya'ni sotuvchi tovarni berdi. 매입자는 돈 대신 어음을 준다. Sotib oluvchi tovarni oldida pul emas, o'rniga nima bo'ldi? Veksel berdi deyapti. 외상 거래와 어음 거래의 차이는 밑에 쪽에 지금 보면 써 있으니까 이거 천천히 하나씩 해봅시다. Vesang qore랑 어음 거래. ya'ni vesang qore bilan om qore, ya'ni nasiya bitimi bilan veksel bitimlarini o'z pastda bor deyapti. 자, 그렇고요. 이제 외상 매출금과 받으러움이라는 계정에 대해서 좀 자세하게 이야기할 겁니다. Ya'ni debitorlik qarzlar hamda olinadigan veksel haqida ya'ni tushuntirib o'taman deyapti. 그리고 이제 반대자 입장일 때는 외상 매입금 그리고 지급어음이라고 적혀 있는데 지금은 요거 생각하지 마세요. Bu yerda nasiyaga sotish, nasiya bilan yoziladigan to'lanadigan veksel haqida yozilgan edi. 우선 외상 매출금과 받으러움에 집중하세요. Ya'ni vesang mechulgim bilan padarom, ya'ni nasiyaga sotish bilan olinadigan vekselda eslab qoling deyapti, asosiysi shu. 옆에 있는 괄호에 있는 내용까지 여러분이 다 생각하면서 매출자, 매입자 입장을 다 보려고 하면 더 헷갈립니다. Ya'ni qolganlarini yana nasiyaga sotib olish yoki ya'ni debitorga qarzlar, ularda tushunadigan ko'proq eslab qoladigan bo'lsangiz, jindi po'qchapa bo'lib ketadi, ya'ni tiqilinch bo'lib qoladi deyapti. 그래서 이제 오늘 이제 마지막 내용입니다. 외상 매출금과 받으러움의 차이만 이야기하고 마무리 짓겠습니다. Endi bugungi darsimizda nasiyaga sotish, ya'ni vesang mechulgim bilan padarom, ya'ni oladigan veksellar haqida chuqurroq gaplashamiz-da, shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. 자, 먼저 둘 사이의 공통점을 찾아보겠습니다. Ikkosining farqini nima qarab topib ko'ramiz deyapti. Farqini ko'ramiz. 우선은 둘의 공통점은 둘 다 상거래상에서 발생했다라고 볼 수 있습니다. Ikkosi ham umumiy tijorat operatsiyalaridan kelib chiqadigan holatlarda bo'ladi deyapti. Ya'ni savdo operatsiyalari desak ham bo'ladi, savdo operatsiyalari, bu yerda tijorat operatsiyalari deyilibdi. 받으러움에는 안 적혀 있지만 받으러움도 마찬가지로 상거래에서 발생한 거래입니다. Ya'ni padarovda yana oladigan veksel ham albatta shu nima jarayondan yuzaga keladigan bitim hisoblanadi. 자, 근데 가장 큰 차이점은 제가 그림을 통해서 잠깐 나타내 보도록 Buni deyapti, farqini deyapti, rasm orqali ifoda qilib beraman sizlarga deyapti. 자, 먼저 받으러움 적고 Birinchi padarovni yozamiz. Padil om, ya'ni padil om, ya'ni
미안합니다. 외상 매출금부터 적을게요. kechirasizlar. Vesan mechilgim, ya'ni vesan mechilgim nasiyaga sotish orqali vesan mechilgim. 그리고 받으러. Keyingisi padron. Vesan mechilgim nasiyaga sotish aslida umumiy ma'nosi debitorlik qarzlari. 자, 우선 둘 사이 공통점은 둘 다 상거래에서 발생한 때였습니다. 상거래로 발생하는 계정 과목들이고, Bular sanqore, ya'ni savdo sotiq bitimlar orqali yuzaga keladi deyapti. 가장 큰 차이는 외상 매출금부터 이야기합니다. Asosiy farqini birinchi nasiyaga sotish bilan tushuntirib o'taman deyapti. 등장인물이 두 개만 등장합니다. 나, 우리 회사와 상대방 거래처. Ya'ni birinchi deyapti, men hamda qorecho, ya'ni mahsulotni oluvchi. 그리고 첫 번째 스텝으로 거래처에게 물건을 먼저 줍니다. Ya'ni mijozga, ya'ni birinchi sotib oluvchiga, ya'ni men na deb yozib qo'yibdi, na men, ya'ni sotuvchi hisoblanadi, qorecho, ya'ni mijoz hisoblanadi. Mijoz desiga menimcha to'g'ri, xullas sotib oluvchi deylik. Bu yerga nima qildi? Birinchi sotuvchi sanpum yoki chepumni berdi deyapti, sotdi deyapti. Sanpum tovar, chepum mahsulot. 자, 그러고 나서 이제 외상거래가 되는 거죠. 외상으로 해주세요. Endi bu yerda yana nasiya bitimi, nasiya yo'li bilan bo'lganligi uchun nasiya bitimi yuzaga kelyapti, nasiyaga berilyapti yani. 자, 어음거래는 은행이 사이에 있습니다. Endi om qora, ya'ni veksel bitimlari esa o'rtada nima bo'ladi? Bank turadi, om qorada. 자, 먼저 거래처는 은행과 어음 계약을 맺습니다. Vekselni deyapti, birinchi sotib oluvchi, ya'ni qorecho, ya'ni mijoz bank bilan imzolanadi, shartnoma qiladi. 그러면 은행은 거래처에게 어음이라는 것을 줍니다. 어음 증서를 줍니다. Keyin bank sotib oluvchiga, ya'ni mijozga nima beradi? Shunaqa huquq beradi, ya'ni ishonchnoma, ya'ni bu veksel hisoblanadi, bu vekselni beradi. 자, 그 이후에 이제 나와 거래처의 거래가 발생하겠죠. 나는 거래처에게 상품과 제품을 팝니다. Endi keyingisi yana men deyapti, ya'ni bu sotuvchi sanpum yoki tovar, chepum yoki mahsulotni qorecha mijozga sotdi deyapti. Mijozga sotdi, ya'ni sotib oluvchiga sotdi mahsulotni. 그러면 거래처는 나에게 바로 현금을 주는 것이 아니라 어음을 나한테 주는 거예요. Ya'ni sotib oluvchi mijoz yoki shu kompaniya desa ham, sotib oluvchi mahsulotni yoki tovarni olgandan keyin o'rniga pul emas, balki ovun berdi, ya'ni vekselni berdi. 자, 이거 순서를 다시 제가 넘버링 해드릴게요. 1번. Endi tartib raqamlarini qizil bilan belgilab chiqyapman. 1, 2, 3-chi, ovun, oxir 4-chi ekan veksel. 자, 그럼 나는 은행에 가서 돈을 달라고 합니다. 청구하다. 어음을 들고 가서 청구합니다. Ya'ni pulni olish 5-chi tartib, 5-chi bo'ladigan jarayonda, ya'ni siz mahsulot sotganingizdan keyin kompaniya sizga nimani berdi? Ovun berdi, ya'ni vekselni berdi. Endi siz vekselni olib nima qilasiz? Bankka borasizda. 마지막으로 은행은 돈을 주겠죠. Endi bankka borib berasiz, bank sizga esa nima oxirida 6-chi jarayon sizga naqd pul berdi. Yo naqd pul berdi yoki shotingizga o'tkazib berdi yoki sanpum nima berdi? Chek bilan berish ham mumkin. 마지막으로 은행은 거래처에게 돈 달라고 청구를 합니다. Keyingisi esa oxirgi jarayon bu vekselni o'rniga pul berganligi uchun endi bank oxiri sotib oluvchidan, ya'ni mijozlar nima qiladi? Boshida ular shartnoma qilgan edi, vekselga endi vekselni qaytarish, ya'ni pulni qaytarish nimasini talabini qo'yadi mijozga bank. 은행이 거래처에게 청구하는 시점은 마지막이 될 수도 있지만 어음 계약을 맺을 때 일부 금액을 또 미리 받을 수도 있어요. Endi deyapti, oxirida bank mijozdan, ya'ni veksel bergan
sotib oluvchiga vekselni berganda shartnomada shunday bo'lishi mumkin. Balkim oxirida hamma jarayon bitgandan keyin oxirida pulni berish mumkin. Balkim shartnoma qilib turgan paytda oldindan to'lov qilgan bo'lishi ham mumkin kompaniya vekselni olishda. 자, 여기까지 차이점을 이야기했으니까 다시 한번 잘 생각해 보세요. Farqi shu yerdaligi uchun yaxshiroq eshitib, farqini yana bir tinglab ko'ring. 마지막 과제입니다. Oxirgi topshiriq 방금처럼 외상거래와 어음거래를 하는 이유는 무엇일까요? oxirgi vesang qore, ya'ni nasiya bitimi hamda ovun qore, veksel bitimlari sabablari qanday deyapti. 큰 이유가 일단 두 가지가 있는데 오늘은 제가 하나만 먼저 말씀드릴게요. Ikkita sabab, katta sabablari bor deyapti. Bittasini bugun aytaman deyapti. 지금 돈이 없으니까. Hozir pul yo'qligi uchun sabab. 자, 이건 단순하죠. Bu juda ham sodda. 조금 더 복잡한 이유가 있어요. Ozroq jinda murakkabroq tarafi ham bor. 잘 생각해서 한번 작성해 보세요. Yaxshi o'ylab nima ko'ringlar deyapti. 과제는 총 3가지입니다. Topshirig'imiz 3ta. 첫 번째는 외상 매출금 받으러 온 미수금의 차이점이 무엇인가? Birinchi vesang mechulligim, padiron, misugim bularni farqi qanday deyapti. Ya'ni vesang mechulligim nasiyaga sotish, oladigan veksellar hamda to'lanmagan, olinmagan qarzlar. Keyingisi vesang meyibkim, chigib ovun, mijigibkim, ya'ni nasiyaga savdo qilib sotib olish, nasiyaga sotib olish, to'lanadigan veksellar hamda to'lanmagan qarzlarning farqlari. Oxirgisi vesang hamda ovun qoreri hanan iyu. Ya'ni birinchisi nasiya bitimlari hamda veksel bitimlarining deyapti sabablari. Nima uchun shunday qilinishi. 자, 오늘은 여기까지 하겠습니다. Shuning bilan darsimizni shu yerda yakunlaymiz. 대단히 고생 많았습니다. Yaxshi eshitdinglar. 라흐마 사울링. Rahmat, sog' bo'ling.